Бузулукте жанжал. Маштакова келип, бузулукке келтирилген мигрантлар ва айдоочулар норози. Өткен хафта ортке кайтышлыгындагы өзбекстонликтер полиция ва ОМОНдан хам токнашышкан. Россия томон бунга мухожирларнинг магистрал йўлни тосканликлари сабаб бўлганини айтган. Аммо уларнинг бу изоҳларини мухожирлар рад этишганди. Кеча душанба куни келиб чиққан жанжал бу гал бирор бир зўраволиксиз якунланган. 6та автобус нечтадир 23-та 25-тага яқин енгил машинни Маштаковага оборамиз вада қилишган уларга. Вада қилишган, кейин уларни алдаб лагерга солди. Лагерга солиш натижасида улар жанжал кўтаришди, биз Маштаковага борамиз деб. Кейин mana shu yerda o'tiribmiz. Bizni ham yo'lda aldashib Maktabga olib boraman degan Arimbursning Aqquloqdan olib kelishgan bizni ham. Mintaqadan olinayotgan xabarlarga ko'ra, muammo hanuz rasman o'zining yechimini topmagan. O'zaro chegara atrofidagi hududlarda ortga qaytish ilinjidagi o'zbekistonliklar soni ortib bormoqda. Agar BBC O'zbek xizmat bilan suhbatlari tafsilotlariga tayanilsa, ularning soni bugunga kelib qariyb 2000 kishiga yaqinlashgan. Joriy paytda Orenburg viloyatining Buzuluk tumani va Samara viloyatining Maştakova chegara nazorat punkti atrofida boshpana topishgan. Agar o'z so'zlariga tayanilsa, shu paytga qadar o'zbekistonlik biror bir mas'ul ularning hollaridan xabar olmagan, yakuniy taqdirlariga rasman oydinlik kiritmagan. Mana shu yerda o'tiribmiz. Hozir videoni ko'ryapmiz. Samaradan, Orenburg viloyatlaridan gubernatorlar kelib, xavfsizlikni ta'minlayapti. Yolg'on ko'rsatma. Profesor bitta non aks bergani yo'q. Ya bitta kartochka aks bergani yo'q. Ya bitta sabzi aks bergani yo'q. 3 kub suv aqlayapti. Ular mumkinga yetmaydi. Buncha 750 ta, pashta 750 ga yaqinlashib qoldi buncha odamga. 3 kub suv bir kunga yetmaydi. Bizlikdagi yo'ldagi odamlar bilan Solliska tomojna yaqinidagi odamlar 750 ga yaqinlashib qoldi ikkalari. Hammasini birlashtirdi. Buncha xalqni, buncha aholini, buncha odamni hech kim boqolmaydi. Buncha aholini o'z manziliga yetkazib, uyiga yetkazib, bola-chaqasini oldiga, ota-onasini oldiga yetkazishni chiqarib berishni so'raymiz. Hech qanday sharoit yo'q. Ko'rilishcha faqat o'tgan juma kuniga kelib, diaspora vakillari mahalliy mas'ullarga ular uchun vaqtinchalik chodirlar tiklatishga muvaffaq bo'lishgan. Buning ortidan o'zbekistonliklar diasporasi vakillari muhojirlarning endi elektr energiyasi, toza ichimlik suvi va oziq-ovqat bilan ta'minlanishlarini aytishgan. Orada hudud rahbarlarining kunlik pulli ish va yotoq taklifini esa muhojirlarning o'zlari rad etishgan. Odamlar u yoqda ishini tashab, kvartirasini tashab, boshqa qilib ota-onasini sog'inib, bola-chaqasini sog'inib kutib o'tiribdi. Ularda ham ina tug'gan. Papa boya uyga telefon qildim. Enam bilan gaplashmaganimga bir mana 27-tami 25-ida 25-idami 27-da yo'lga chiqqanmiz. Shundan beri gaplashganim yo'q edim. Hozir magazinga kelib telefonni zaryadga qo'yib, shu yerda svet borqin, shu yerga telefon qildim borqin. Enam shunchalik borqin 15 minutlar yig'ladi. 15 minutlar. Sema nima bo'ldi? Ko'chaga chiqqaning ham, sening yo'lga chiqqaning ham bir 10 kundan oshib ketdi. Nima uchun bir og'iz telefon qilib aytmaysan dedi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi orada mazkur masala nazoratga olinganini bildirgan. Rossiya va Qozog'istonning vakolatli organlari bilan bu xususda muzokaralar olib borilayotganini ma'lum qilgan. Vazirlik operativ shtabi ushbu vaziyat to'g'risida ma'lumotni Respublika maxsus komissiyasiga kiritganini ham qo'shimcha qilgan. Ammo O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi halicha muzokaralar natijalari haqida rasman ma'lumot bermagan. Hech kim kelmadi. Kim keldi? Hojibova deyapti. Hojibova kim bo'lib ishlaydi u bizga? 548 Toyota Camry'da birov keldi. Toshkentlik ekan. Men dedi, O'zbekiston bilan bog'landim, O'zbekistonning deyapti. Qozog'istondan deyapti, Qozog'istonga keldi, Qozog'istonniki Rossiyaniga kelib, xullas muzokara olib boryapti. Qay yo'l bilan olib ketishimiz kerak? Qay astanovkada to'xtashimiz kerak? Qayerga borib zapravka qilishimiz kerak? Bolalarni qayerga ovqatlantirishimiz kerak? Qayerdan zapravka qilishimiz kerak? Ana shularni deb muzokara qilyapti deb bittasi aytib ketgan. Qarang, nimaga shunda tomojna chegaralarda nima uchun bizni o'zbeklarni chegaralarda qarzor qilyapti? O'zbekistonda umuman kerak emasmi fuqarolar? Shu davlatga pul qilyapti, shu qanchadir foiz O'zbekiston davlati foyda ko'ryapti, qancha odamlarda.